Kunning eng muhim voqea hodisalari tafsiloti Kun Zamon kanalida. Barcha ma'lumotlar tekshirilgan va xolisona baholangan. Shu sababli ikkilanishga hojat yo'qdir. Endi esa bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Suriyada rus general-mayori o'ldirildi. Belarusda protokolni imzolashdan bosh tortgan saylov komissiyasi a'zosining jasadi chiqdi. Malida harbiy to'ntarish, prezident iste'foga chiqdi. Nokia va Mercedes bahsi, Germaniyada avtomobillar sotilishi taqiqlanishi mumkin. 20-avgustdan qayta tiklanadigan mahalliy yo'lovchi poyezdlar jadvali e'lon qilindi. Xitoy Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Afg'oniston milliy bayrami. Bosh prokuror sizlab-sizlab gapirib, tuzlab-tuzlab o'tdi. Abeymi, nima? Shunaqa shovullaqamiz, nima uchun? Karantinda odamlar zerikmasin. Bu yerda maqsad pul topib boyib ketishmas. Xudoga shukr, rizqimizni Xudo beryapti. Boshqa tomondan bo'lsa ham nima deylik, ishlab topib keta olamiz. Aytayotgan narsam san'atda baribir bo'ladi-da, shunaqa majorlar, adasini erkatoy bolalari qiynalmasdan puli ko'p chiqib kelgan bolalar. Ular majorda, вообще hech kim emas ular. Ularning gapi ham o'zi ham bir ting. O'shaning uchun mana endi adasini erkatoy bolachalariga ko'p gapirishmasin-da. Jim ashulayda yuruvchisin, maqolada qiyinchilik ko'rgan san'atkorligi deb. Если что, Instagramdan topasiz bo'lar. Suriyada rus general-mayori o'ldirildi. Suriyada avtokolonnaga uyushtirilgan hujum oqibatida general-mayor unvonidagi Rossiya katta harbiy maslahatchisi halok bo'ldi. Qayd etilishicha, portlash oqibatida yana 2 nafar rossiyalik harbiy jarohatlangan. Harbiy avtokolonna Dair az-Zor hududi yaqinida gumanitar aksiyadan qaytayotgan vaqtda qo'lbola portlovchi moslama ishga tushirilgan. Yuqori lavozimli zobit darhol evakuatsiya qilingan, biroq shifokorlar uning hayotini saqlab qola olishmagan. Belarusda protokolni imzolashdan bosh tortgan saylov komissiyasi a'zosining jasadi chiqdi. Volkovisk shahridagi Bagration nomli harbiy tarixiy muzey direktori Konstantin Shishmakovning o'ligi chiqdi. Bu haqda Angel qidiruv-qutqaruv guruhi ma'lum qilgan. Konstantin 15 avgust kuni g'oyib bo'lgan edi. U rafiqasiga qo'ng'iroq qilib, ishdan bo'shaganini va uyga qaytayotganini ma'lum qilgan. Biroq shu uyga yetib kelmagan. Ma'lumotlarga ko'ra, 29 yoshli Shishmakov saylov komissiyasi a'zosi bo'lganligi uchun prezident saylovlarida protokolni imzolashdan bosh tortgan. Hammasi aynan 9-chi sanada boshlangandi. O'shanda u saylov komissiyasida bo'lgan. U bilan yana bir yigit bor edi. Ikkalasi ham yakuniy protokolni imzolashmagan. O'g'limning aytishicha ularning o'rniga boshqalar imzo qo'yishgan, deydi yigitning onasi. 9 avgust kuni Belarusda prezident saylovi bo'lib o'tdi. Markaziy saylov komissiyasi ma'lumotlariga ko'ra, unda amaldagi davlat rahbari Aleksandr Lukashenko 80.1% ovoz bilan g'alaba qozondi. Ikkinchi o'rinni 10.12% ovoz bilan Svetlana Tixanovskaya egalladi. Muxolifat bu natijalarni tan olmadi. Tixanovskayaning o'zi esa Litvaga jo'nab ketdi. 2 haftadan beri respublikada norozilik namoyishlari bo'lib o'tmoqda, biroq ular xavfsizlik kuchlari tomonidan ayovsiz bostirilyapti. Dastlab norozi bo'lganlarga qarshi ko'zni yoshlantiruvchi gaz, suv to'pi, shovqinli granatalar, rezina o'qlar qo'llanildi. Ichki ishlar vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, norozilik namoyishlarining dastlabki kunlari 6.7 million kishi hibsga olingan. Yuzlab insonlar jarohatlangan, ular orasida kamida 120 nafari xavfsizlik kuchlari xodimlari. Namoyishchilardan 3 nafari halok bo'lgani aytilmoqda. Malida harbiy to'ntarish, prezident iste'foga chiqdi. Mali prezidenti Ibrohim Bubakar Keyta o'z iste'fosini va parlament tarqatib yuborilishini e'lon qildi. Shu paytdan e'tiboran o'z vakolatlarimni to'xtatishga qaror qildim. Mening hukumatim saqlanib qolish uchun qon to'kilishini istamayman, dedi prezident Keyta. Uning ushbu murojaati davlat televideniyasi orqali to'g'ridan-to'g'ri uzatilgan. Malida iqtisodiy inqiroz ortidan poytaxt Bamako yaqinidagi harbiy bazada isyon boshlangan.
Harbiy isyonchilar prezident saroyi tomon yurish qilib, bosh shtabni qo'lga kiritgan. Keyinchalik ular prezident Ibrohim Bubakar Keyta hamda bosh vazir Buba Sisseni qo'lga olishgan. Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh kotibi Yevropa ittifoqi hamda G'arbiy Afrika mamlakatlari Malidagi davlat to'ntarishiga o'z munosabatini bildirib, zo'ravonlikka yo'l qo'ymaslik mamlakat hududiy yaxlitligini saqlab qolishga chaqirishgan. Ma'lumot uchun Mali G'arbiy Afrikada joylashgan dengizga chiqish yo'llari yo'q. Qit'adagi eng qashshoq va notinch mamlakatlardan biri. Hududi 1.124 million kvadrat kilometr, aholisi 19.134 million. 20-avgustdan qayta tiklanadigan mahalliy yo'lovchi poyezdlar jadvali e'lon qilindi. O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi 20-avgustdan mahalliy yo'nalishlarda yo'lovchi poyezdlar qatnovi qayta tiklanishi to'g'risida ma'lumot berdi. 20-avgust soat 6:05 dan Toshkent Janubiy vokzalidan 92 sonli Toshkent Andijon. 20-avgust soat 14:34 dan Andijon vokzalida 391 sonli Andijon Buxoro. 21-avgust kuni soat 21:04 dan Buxoro vokzalidan 392 sonli Buxoro Andijon. 21-avgust soat 22:50 dan Toshkent Janubiy vokzalidan 82 sonli Toshkent Sariosiyo. 22-avgust kuni soat 16:00 dan Sariosiyo vokzalidan 81 sonli Sariosiyo Toshkent. 22-avgust soat 14:30 dan Andijon vokzalidan 397 sonli Andijon Termiz. 23-avgust soat 15:25 dan Termiz vokzalidan 398 sonli Termiz Andijon. 24-avgust kuni soat 14:30 dan Andijon vokzalidan 393 sonli Andijon Xiva. 25-avgust kuni soat 13:08 dan Xiva vokzalidan 394 sonli Xiva Andijon. 26-avgust soat 14:34 dan Andijon vokzalidan 91 sonli Andijon Toshkent yo'lovchi poyezdlari qatnovi qayta tiklanadi. Yo'lovchilar chiptalarini temir yo'l kassalaridan shuningdek onlayn tarzda ham xarid qilishlari mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlarni Toshkent shahrida 10:05 qisqa telefon raqami joylardagi temir yo'l kassalari hamda ma'lumotlar byurosidan bilib olishlari mumkin. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Afg'oniston milliy bayrami Mustaqillik kuni munosabati bilan prezident Muhammad Ashraf G'aniga tabrik yo'lladi. Bosh prokuror sizlab-sizlab gapirib, tuzlab-tuzlab o'tdi. O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori Nig'matilla Yo'ldoshov videoselektor shaklida yig'ilish o'tkazdi. Bosh qonun posboni raisligida o'tadigan katta-kichik majlislar labga uchuq toshiradigan holatlar u raqamlar tilga olinishi tabiiy. Bu galgisi ham bundan mustasno bo'lmadi. Farq shundaki, unda faqat tizim xodimlarigina ishtirok etgani yo'q. Kun tartibidagi masala qishloq xo'jaligi sohasida, jumladan g'o'za parvarishi va paxta yig'im-terimiga doir qonunchilik ijrosini ta'minlashga doir bo'lgani bois, unda tizimning sohaga mas'ul xodimlardan tashqari Vazirlar Mahkamasi huzuridagi agroinspeksiya, viloyat va tuman hokimlarining tegishli o'rinbosarlari hamda boshqa mutasaddi idoralar vakillari ham ishtirok etdi. Hozircha qayd etilgan kamchiliklarni zudlik bilan bartaraf etish talab qilindi, chunki kuz ish qoqmoqda. Jo'jalar esa kuzda sanaladi. Nokia va Mercedes bahsi: Germaniyada avtomobillar sotilishi taqiqlanishi mumkin. Germaniyaning Daimler avtokompaniyasi Finlandiyaning Nokia telekommunikatsiya kompaniyasiga patent bo'yicha bahsni yutqazdi. Endi Mercedes-Benz avtomobillari savdosi taqiqlanishi mumkin. 18-avgust kuni Mangeyam shahri sudi Nokia kompaniyasi da'vosini qanoatlantirdi. Sud Daimler kompaniyasining Nokia kompaniyasiga tegishli bo'lgan telekommunikatsiya texnologiyalaridan patentsiz foydalanganini aniqladi. Endi Daimler kompaniyasi Nokia texnologiyalari joriy qilingan va sotilgan avtomobillar miqdori haqida xabar berishi shart. Biroq Daimler apellyatsiya berishi ham mumkin. Agar kompaniya sudda yutib chiqsa, ta'minot qiymati yoki uning bir qismi savdoga qo'yilgan taqiqdan kelib chiqadigan zararni qoplash uchun sarflanadi.